Xo'p, Marg'ilonda kombinat bozorlarida gilamlar juda ham arzon bo'lib ketganidan xabaringiz bormi? Videoni oxirigacha ko'rib turing, men sizga ichkarida sharoitlarni полный ko'rsataman. Birinchi, manzil tushuntirib qo'yay, sizlarga qarang. Xo'p, ko'rib turibsizmi? Marg'ilondagi Marg'ilon kombinat bozoridagi mol bozoridagi oldan kirganingizdan keyin kam o'rtacha bir 300 metr yurganingizdan keyin mana shu yerda zar gilamlari keladi. Ichkari sharoitlarni ko'rsataman. Bozordagi zar gilamlardagi narxlar qarang, 1 kvadrati 45 ming so'mdan ekan. Ko'ryapsizlar, har xil turlari bor. Didingizga qarab xohlagan tanlab olaverasiz. Misol uchun 2,5 ga to'g'ri 990 ming so'm ekan. Faqat bu zar gilamlarida. Ko'rib turibsiz, sifati juda ham a'lo, qalinligi ham yaxshi. Bemalol mehmonxonalarga, domlarga bemalol sovg'asi bo'ladi. Qarang, dahshatligini qarang, maza qilib chiroyli holatda sotib olsangiz bo'ladi. Hopa, nechaga edi bu? 3 ga 5 ekan, 690 ming so'm ekan narxi. Ko'rib turibsiz, bemalol bitta xonadon mehmonxonaga shuni tushadi. Keyin narxi 3,5 ga 6, 960 ming so'm ekan. Oh, mehmonxonasi yana qayerdan gilam olaman deb o'ylanib yuruvdingiz mana aka. Sizga topib qo'ydi chiroyli holatda. Bitta уголок lar qo'yib qo'ysalar, chiroyli qilib oyoq tagida turadi. Bu faqat zargilamda. Ko'rib turibsiz, 3,5 ga 7. 1 million 70 ming so'm ekan mana shu. Ko'ryapsizmi kattaligini? Oho. Aqa-baqa to'yona qilmoqchi bo'lsangiz ham, любой joyga olib borsangiz, avtoritet olib beradi. O'sha aytganimdek, zargilamda faqat. Pastda raqam turibdi. To'liq ma'lumot uchun yoki manzillari, narxlari, yana qo'shimcha набор lar tashlab beringlar. Masalan, Telegram orqali onlayn ravishda ham tashlab berishaveradi. Manzili Marg'ilon shahar kombinat bozorida. Olifta opa-singillarimiz uchun mana har xil turdagi sifatli, качество li gilamlar ham bor. Ko'ryapsiz. Buni qancha? Narxini so'raganlar 45 900 so'm ekan, kvadrati, bir kvadrati. Ana akamiz aytyaptiki, premium klassdagi gilamlar ham bor deyapti. Xo'p, ketdi aka, mana yordam ketdi. O, qarang uni. Dahshatligini. Qalinligi bor, haqiqatan dahshatli. Olgandan keyin yupqa gilam olib kelibdi, unaqa bunaqa demaydi ham. Maza, чёткий.